pasportni zalogga berishimni so'rashyapti. Shunga haqqlari bormi degan savol kelyapti. Yo'q, aziz do'stlar, O'zbekiston Respublikasi hududida pasportni zalogga olishlari, ya'ni talab qilishlari taqiqlanadi. Ushbu taqiq ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksda 223.3 moddasi bilan, agar sizdan shu pasportni zalogga berishingizni talab qilishsa, bunga jarima belgilangan, ya'ni bazaviy hisoblash miqdorini 10 barobardan 15 barobargacha, bu degani 2,5 milliondan 3 million 600 ming so'mgacha jarima solinishi mumkin. Shuning uchun agar sizdan pasportni zalogga qoldirishni so'rasa, o'sha so'ragan odamga mana shu videoni ko'rsating. Videoni yuklab oling, do'stlaringiz bilan bo'lishing, kommentariyalarda izoh qoldiring.